Duo qilishlikdagi bir sir. Bu qanday sir? Bir odam ma'lum bir muayyan bir duoni o'qiydi, Allohga iltijo qiladi, duosi ijobat bo'ladi. Duo mo'minning qurolidir. Duo inson bolasini nafsini tarbiyalashlikda, mushkulalarni hal qilishlikda, musibatlarni daf qilishlikdagi eng katta qurol. Balolarni daf qilishlik, mushkulalarni hal bo'lishligi insonni ustiga keladigan xayriyatlarning asosiy sabablaridan. Duo mo'minning qurolidir. Dinning ustunidir. Osmonlar va yerning nuridir. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. Va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Duo qilinglar, duolarni ijobat qilaman deydi. Ya'ni duo qilgan banda Allohdan duosi ijobat bo'lishligidan noumid bo'lmasligi kerak. O'zi inson duo qilishligini o'zi ijobat bo'lish bo'lmasdan qat'iy nazar, duo qilishligini o'zi ibodat deb aytilinadi. Inson qachon duoga astoydil, sidqi dildan qo'l ochadi? Boshiga bir ish tushgandan keyin. To'g'rimi? Ish tushganda duo qilishligi ham davomiy bo'lib qoladi. Boshqa paytlarda namozda assalomu alaykum va rahmatulloh deb shart turib chiqib ketayotgan bo'lsa, boshiga bir musibat yoki bir mushkula tushgan paytda duoni ilhaq bilan qilayotganligini ko'rasiz. Ibn Qoyyim Javziy boshiga bir ish tushgan bandani qiladigan duosini 3 qismga bo'ladi. Bir insonga musibat tushdi. Duo qiladi. Duosi boshiga tushgan musibatdan ko'ra quvvatliroq bo'ladi. Shunda duo musibatni daf qiladi. Ikkinchi holatda qilingan duo insonni boshiga tushgan ishdan ko'ra quvvatsizroq bo'ladi, musibat duoni yengib qo'yadi. Uchinchisi, duo ham, musibat ham barobar bo'lib qoladi. Bu ikkalasi qiyomatgacha kurashadi. Osmondan balo tushishligini Alloh taolo taqdirga yozib qo'ygan. Qiyomatgacha balo yog'adi. Lekin bu baloni daf qiladigan duoni ham Alloh taolo taqdir qilib qo'ygan. Demak, boshiga ish tushgan odam Allohga qilayotgan duosi qanchalik quvvatli bo'lsa, bu duosi ana shu baloni daf qiladi. Endi qanday qilib duo qilishlik siz bilan o'zimiz ixtiyorimizdagi narsa ekan. Duo qilinaversin, chunki bu duo ibodat deb aytayapti Alloh taolo. Duo qilinglar, men ijobat qilaman deydi. Quyidagi hadis hasan hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: La yughni hazar min qadarin. Hazar qadardan to'smaydi. Diqqat qilaylik. Hazar degani ehtiyotkorlik degani. Sabablarni qilib qo'yish degani. Qadar degani yozib qo'yilgan narsa degani. Ya'ni yozib qo'yilgan narsani sodir bo'lishi, yozib qo'yilgan narsani hazar ehtiyotkorlik sababini qilishlik to'solmaydi. Sizni seyfingiz, eshigingizdagi signalizatsiyangiz, mashinangizga qo'ygan baqir chaqiringiz bu sabab musibatni qaytarishlikka. Lekin bu sabab qadarni o'zgartirmaydi. Va duo yanfa'u mimma nazala va mimma lam yanzil. Duo tushgan musibatga ham, ya'ni tushgan narsaga ham, hali tushmagan narsaga ham foydasi bor. Ya'ni insonning boshiga bir musibat tushganda duo qilar ekan, albatta foydasi bor duoda. Agar tushmagan bo'lsa, hali kelayotgan bo'lsa, duo qildimi, unga ham foydasi bor. Demak, aytdik-ku, duo mo'minning quroli dedik. Dinning ustuni dedik. Osmonlar va yerning nuri dedik. Balo kelgan bo'lsa ham duo qilsa foydasi bor. Hali balo kelmasdan turib duo qilsa ham foydasi bor. Va innal balaa la yanzilu fayalqahu du'a fayatalijani ila yawmil qiyamah. Albatta balo tushguchidir, uni duo to'sguchidir, qiyomatgacha bu ikkalasi olishib turadi. Mana yuqoridagi hadisda yana bir takrori keladi. Duo nozil bo'lgan narsaga ham, hali nozil bo'lmagan narsaga ham foyda yetkazadi. Keyingi o'qiydiganimiz hadis bu Imom Ibn Mojaning sahihlarida keltirilgan, musnadlarda keltirilgan hasan hadis. Rasululloh aytadilar: La yaruddul qadara illa duo. Qadarni faqatgina duo qaytaradi. Boya aytdik-ku, sababni qilishlik, ehtiyotkor bo'lishlik yozib qo'yilgan narsani to'sa olmaydi. U bizni faqat qalbimiz bir taskin topishligi uchun o'sha yog'ochni yeb qo'yamiz eshigimizga yoki bir ilmoq ilib qo'yamiz eshigimizga yoki qandaydir otni bog'lab qo'yamiz. Bu qalbimiz taskin topish uchun qilinadigan sabab. Sabab ehtiyotkorlik yozilgan narsani qaytarmaydi. Endi nima qaytaradi? Duo qadarni o'zgartiradi. Ibn Umar roziyallohu anhu duo qilar ekan. Parvardigor, hammamizga ma'lum hadis, onasini qornida banda 120 kunga to'lgan kuni farishta keladi, peshonasiga yozib qo'yadi to'rtta narsasini. Rizqini, ajalini, amalini va baxtli, baxtsiz bo'lishini. Enasini qornida turganda kim baxtli, kim baxtsiz yozib qo'yilgan. Ibn Umar duo qilar ekan. Parvardigor, agar meni kitobimga baxtsizlardan deb yozib qo'ygan bo'lsang shu kunda 120 kunga to'lgan kunimda uni o'chirib tashlab, baxtlilar qatoriga meni qo'shib qo'ygin deb duo qilar ekan. Ibn Umarning qilgan mana shu ishidan, mana shu so'zidan shuni tushunamizki, duo qadarni o'zgartirar ekan. Bir insonning peshonasiga Alloh taolo faqirlikni yozgan bo'lsa, Allohga tinimsiz ilhohlik bilan duo qilar ekan, bu faqirlikni Alloh ketkazadi. Alloh bir bandani boshiga musibatni yozgan bo'lsa, ilhoh bilan, tinimsizlik bilan duo qilar ekan, Alloh taolo mana shu musibatini ketkazadi. Demak, darsimizni boshiga qaytamiz. Duo mo'minning eng quvvatli quroli. Yana nimasi zo'r duoda? Tahoratli bo'lish shart emas. Qiblaga qarab turishi shart emas. Yon boshlab olib duo qilsa ham bo'laveradi. Eng asosiysi qalbdan chiqsin, ilhoh bilan chiqsin, ijobat bo'lishiga ishonib duo qilaylik. Duolarimiz ijobat bo'ldi, birodarlar. Qadarni faqat duo o'zgartiradi. Wala yazidu fil umri illa al bir. Umrni esa faqat yaxshilik ziyoda qiladi. Qaranglarda, odamlarga zulm qilib, bilagiga quvvat to'lganda, qo'lida mansab bo'lganda, odamlarda haqqini yeb, tajovuz qilib, haddidan oshganlarda tezda juvonmay bo'lib ketganligini ko'rasiz. Va aksincha, uzoq umr ko'rgan oqsoqollarni, qari onalarimizni qarasangiz, hayotida birovga bir ozor yetkazmagan bo'ladi. Birovga faqat bir halimlik, odamlarga foydasi tekkanligini ko'ramiz. U bir yilda 2 marta iftor qilib turib, ehson qilib turib, chollar haqqingizga umring uzoq bo'lsin deb qo'ygan bilan uzoq bo'lib qolmaydi umr. Bu yerda o'zi zolim bo'lsangiz. Xalqqa yaxshilik yetkazing, umringiz ziyoda bo'lganligini ko'radi. Chunki payg'ambarimiz aytayapti. Umringlarda ziyoda bo'lishini xohlasanglar, odamlarga yaxshilik qilinglar. Oxirgisi va banda, ya'ni bir kishi o'ziga keladigan rizqni qilgan gunoh tufayli yo'q qilib qo'yadi. Qaytaramiz, inson o'ziga kelayotgan mo'l-ko'l rizqni gunoh qilib turib hayotida shu rizqini o'zi yo'q qilib qo'yadi. Hamma narsa o'zimizga bog'liq. Qarang, hadisda qadarni faqat duo o'zgartiradi. Bu ham o'zimizga bog'liq. Umrni faqat odamlarga yaxshilik qilishlik ziyoda qiladi. Bu ham o'zimizga bog'liq. Hamda kelayotgan rizqimizni barakotli bo'lish bo'lmasligi ham o'zimizga bog'liq. Xulosa qilamiz darsimizga. Duo mo'minning eng quvvatli quroli. Duo dinning ustuni. Duo osmon va yerning nuri. Inson ilhoh qilib, yanini Parvardigoriga yolborib so'rar ekan, albatta duolari ijobat bo'ladi. Duo insonni boshiga bir musibat kelganda bandadan sodir bo'ladigan fe'l. Shunday odamlar bor, boshiga bir balo musibat kelmaguncha duo qilmaydi. Duo qiladi, musibat kelganda, boshiga bir ish tushganda qilgan duo 3 xil bo'ladi dedik. Bandani qilgan duosi boshiga tushgan musibatdan kuchli qilinsa, duo yengadi, musibatni daf qiladi. Bandani qilgan duosi boshiga tushgan musibati bilan teng bo'lsa, bu ikkalasi kurashib turadi. Agar bandani qilgan duosi boshiga tushgan musibatdan quvvatsiz bo'lsa, musibat yengib qo'yadi. Demak, duo haqida bahs olib boryaptik. Duo qilishlikdagi bir sir. Bu qanday sir? Bir odam ma'lum bir muayyan bir duoni o'qiydi, Allohga iltijo qiladi, duosi ijobat bo'ladi. Bu kishi mana shu duoni qilayotgan paytda Alloh taolodan qattiq bir ilhoh qilib so'raydi yoki so'ragan narsasi haqiqatan unga zarur bo'ladi, mustorlik bilan so'raydi. Ya'ni qattiq zaruratlik uchun so'ragan yoki tili bilan qalbi bir xil bo'lib turib duo qilgan. Ba'zida bo'lib qoladi, tilimiz duoda o'qiradi, qalbimiz boshqa yoqda yuradi. Endi bu kishining duosini ijobat bo'lishining ikkinchi sababi tili bilan qalbi bir bo'lib duo qildi. Yoki qalb tamomiy Allohga suyangan bo'ladi. Yoki mana shu duoni qilib Allohdan bir narsani so'rashdan avval shu duo qilayotgan kishi bir savob ishni qiladida, savobni taqdim qilib turib, orqasidan Allohga duo qiladi. Mana shu qilgan savobli ishiga Alloh taolo mukofot qilib, qilgan duosini ijobat qiladi. Yoki duolar ijobat bo'ladigan vaqtga to'g'ri kelib qoladi duosi. Mana shu sabablar to'g'ri kelganda, mana shu sabablar rioya qilinganida duosi ijobat bo'ladi. Endi bu odamni boyaga qilgan duosini eshitib turib, ikkinchi odam, ha, mana shu duoni o'qisam, demak ijobat bo'lar ekanda deydida, duoni o'zini yodlab olib, o'zini qaytaradi, lekin yuqorida aytilgan sabablarni birortasiga rioya qilmaydi. Qisqa qilib aytamiz. Musibat kelganda yoki bir narsa, bir ehtiyoj bo'lganda banda duo qildi, qattiq zarurlik uchun so'radi, yoki tili bilan qalbi bir bo'lib turib so'radi, yoki Allohga tamomiy suyanib turib so'radi, yoki bir savob ishni qilib turib, orqasidan duo qildi. Shu qilgan savob ishini mukofoti qilib Alloh taolo duosini ijobat qildi. Yoki bu bandani qilgan duosi duo ijobat bo'ladigan vaqtga to'g'ri kelib qoldi. Bu narsalardan xabar yo'q. Ikkinchi odam shu duoni o'zini o'qib yuraveradi. Bu sabablarni bittasini qoyim qilmaydi, qarabsizki duosi ijobat bo'lmaydi. Buni misoli shunga o'xshaydiki, bir kishi foydali dorini oladi. U dorini o'ziga foyda qiladigan miqdorda, o'ziga foyda qiladigan vaqtda, o'ziga foyda qiladigan tartibga rioya qilib turib ichadi, doridan foyda topadi. Buni ko'rgan ikkinchi odam shifoni faqat shu dorida ekan deb biladida, boyagi shartlarga rioya qilmaydi. Dorini oladi, o'zi xohlagandaqa, xohlagan tartibda, xohlagan miqdorda, xohlagan yo'l bilan ichadi, foydalanmaydi. Bir xil kasal, bir xil dori, lekin bir odamga foyda qildi, biriga foyda qilmadi. Demak, duo qilishlikda ijobat bo'lishligining shartlari bor. Agar rioya qilinsa ijobat bo'ladi, agar rioya qilinmasa ijobat bo'lmaydi. Yana bir kishi Allohga duo qiladi, mustorlik bilan, ilhah bilan Allohga iltijo qilib duo qiladida, duosi ijobat bo'ladi. Faqat musibat shu duoni biror bir qabrni oldida yoki biror bir daraxtni yoki bir toshni oldida qilgan bo'ladi. Bu kishi duo qilyapti, yuqorida aytilgan shartlarga amal qildi. Faqat duo qilayotgan joyi qabrni oldida bo'lib qoldi. Buni tashqaridan kuzatib turgan odam aytadiki, ha, demak, mana shu qabrni oldida duo qilsa ijobat bo'lar ekan, deydida, qabrni oldida Allohga shirk keltirgan holda qabrdan so'ragan bo'lib duo qilib qoladi. Tushunarli bo'ldimi? Duo qilinishi kerak. Ijobat bo'lishlik shartlarini qoyim qilib turib, ilhah bilan Allohga yolvorgan holda ijobat bo'lishiga ishonib, agar shartlari bajarilib duo qilinsa, duo ijobat bo'ladi. Endi biz siz bilan bizni odatda kunda qilib yurgan duolarimizni bir mulohaza qilsak, uyalib qolamiz. Ehtimol tushunmaymiz nimani aytayotganligimizni. Yoki duoda so'rayotgan bo'lamiz tilimiz bilan, qalbimiz boshqa narsa bilan ovora bo'ladi. Ukalar, assalomu alaykum va rahmatulloh, assalomu alaykum va rahmatulloh deymiz, shart turib qochamiz tashqariga. Shu eshikdagi chiqsangiz, birov bir $100 ushlab turuvdi-da. Shu kim birinchi 10 ta odamga beraman degandi, shu apil-tapil chiqib, shu bo'lmasa 9-chi bo'lib ilashib qolish kerak. Men hayron bo'laman, nima kutyapti eshik tagida? Esimizdan chiqmasin. Al-mu'minu fil masjid kassamaki fil ma val munafiqu fil masjid kal usfuri fil qafas. Payg'ambarimizda shunday hadis bor. Mo'min kishi masjidda suvdagi baliqdek bo'ladi. Munofiq odam masjidda qafasdagi qushdek bo'ladi. Demak, taroveh namozini o'qib bo'ldik, xatmini qilib bo'ldik, demak biz ham savobli ish qildik. Demak, savob ishni taqdim qilib turib, orqasidan duo qilsa ham ijobat bo'ladi deb aytilyapti shartlarida. Shunday zo'r ishni qilib qo'yib turib, zo'r bir Alloh rozi bo'ladigan ishni qoyim qilib qo'yib turib, so'raydigan chiqib ketyapmiz. Shuning uchun Agar siz bilan biz duo qiladigan bo'lsak, bu duolarimiz masjidda bo'lgani zo'r. Qur'on tilovatining orqasida bo'lsa zo'r. Ilm majlisida qilinsa zo'r yoki biror bir savobni ish qilib turib, biror bir savobni ish qilib turib duo qilsak naqadar zo'r. Duo va Allohdan panoh so'rash bir qilichga o'xshaydi. Qilich qachon qilichligini qiladi? O'tkir bo'lsa va bu qilichni ushlaydigan qo'l bo'lsa. Qilich bo'lish kerak, ushlaydigan qo'l bo'lish kerak, qilich o'tkir bo'lish kerak. Shunda dushman daf bo'ladi. Agar qilich bo'lsa, ushlaydigan qo'l bo'lsa, ammo o'tkirlik yo'q bo'lsa, keskirlik yo'q bo'lsa, bu qilich o'zini ishini bajara olmaydi. Endi qilich bo'lsa, o'tkir bo'lsa, lekin ushlaydigan qo'l bo'lmasa, yana dushman nari bo'lmaydi. Demak, qilich o'zini ishini bajarib, dushmanni nari qilishlik uchun qilich o'zi bo'lish kerak, o'tkir bo'lishligi kerak, ushlaydigan qo'l bo'lishligi kerak. Xuddi shunga o'xshagandek, qilingan duolarni ijobat bo'lishligi uchun bu duo pokiza qalbdan qilinishligi kerak. Pokiza qalb bilan duo qilishlik kerak. Hamda til bilan qalb bir bo'lishligi kerak. Keyingisi duoni ijobat bo'lishligidan to'sadigan sabablar bo'lmasligi kerak. Yana qaytarib aytaman. Qilich o'zini ishini bajarib, dushmanni nari qilishligi uchun qilich o'zi bo'lish kerak, o'tkir bo'lish kerak, qilichni ushlagan bilak bo'lish kerak. Duoni ijobat qilishlik uchun ham pokiza qalbdan bo'lishligi kerak. Til bilan qalb bir bo'lishligi kerak hamda duoni to'sadigan biror sabab bo'lmasligi kerak. Endi mashhur savol bor. Agar men duo qilib so'rayotgan narsa taqdirda bitilgan bo'lsa, ha men duo qilsam ham bo'ladi, duo qilmasam ham bo'laveradi. Agar men duo qilib so'rayotgan narsa taqdirda bitilmagan bo'lsa, duo qilsam ham, qilmasam ham bo'lmaydi. Unda duo qilishning nimaga keragi bor deydi. Deydigan odamlar bo'ladi. Noto'g'ri gumonga borib qoladi. Biz bu odamga nima deymiz? Biz bu odamga aytamizki, agar qorning ochgan bo'lsa, qorningni to'yishligini Alloh taqdir qilgan bo'lsa, ovqat yemasa ham qorning to'yaveradi, yemay qo'yaver deymiz. Agar chanqagan bo'lsang, chanqog'ingni qolishligini Alloh taolo taqdir qilgan bo'lsa, suv ichmay qo'yaver, chanqog'ing qolaveradi deb aytamiz. Yoki senga bir farzandni Alloh taqdir qilgan bo'lsa, ayolingga yaqinlik qilmay qo'yaver deb aytamiz. Ya'ni bu odamlar taqdirga bitilgan bo'lsa, biz so'rasak ham, so'ramasak ham, sababini qilib qilmasak ham bo'laveradi deyotgan odamlar duo bilan sababni keragi yo'q deb qo'yishayotganini tushunamiz. Demak, Alloh taolo bir narsani taqdir qilgan bo'lsa, bo'lishini, shu narsani yuzaga kelish uchun sabablarni ham taqdir qilib qo'ygan, birodarlar. Osmondan yomg'ir yog'ayotgan bo'lsa, banda sabab degan zontikni ushlasa, boshiga suv tegmaydi, ho'l bo'lmaydi. Endi shu sababni qoyim qilmasa, boshi ho'l bo'ladi. Uni boshini kim ho'l qildi? O'zi ho'l qildi. Tushunarlimi? Alloh taolo yomg'irni yog'dirib ho'l bo'lishini taqdirga yozdi, lekin zontikni ko'tarsa ho'l bo'lmaydi deb ham yozib qo'ygan. Qachon banda sabablarni qoyim qilsa, taqdirdagi narsa bo'ladi. Ya'ni siz so'rayotgan narsa taqdirga yozilgan bo'lsa, sababni qoyim qilsangiz bo'ladi. Siz so'rayotgan narsani Alloh taolo taqdirga yozgan bo'lsa, sababini qilmasangiz qoyim bo'lmaydi. Buni misoli qorin to'yishi va chanqoq qolish ovqat bilan suvga bog'liq. Farzandni dunyoga kelishligi er-xotin aloqasiga bog'liq. Ekinni o'sishi bug'doyni yerga ekishlik, suv qo'yishlik, parvarish qilishlikka bog'liq. Endi hayvonni ruhini, tanasini tark qilishligi uni so'yishlikka bog'liq bo'lgandaqa. Biz qilayotgan duolarni ijobat qilib, so'raganimizni Parvardigor berishini xohlasak, duo qilishligimiz kerak ekan. Hamda uning ortidan sabablari qoyim qilishligi kerak. Xuddi shunga o'xshagandek, jannatga kirmoqchi bo'lgan odam Alloh yozgan bo'lsa meni jannatga kirishimni, любой ishni qilib yursam, har qanday ishni qilib yursam ham jannatga kiraveraman deyotgan odam qattiq adashayotgan bo'ladi. Jannatga kirishlik Allohning rahmatiga bog'liq. Allohning rahmati esa siz bilan bizning fe'limizga, siz bilan bizning qiladigan amallarimizga bog'liq. Ma'lum bo'ladiki, duo eng kuchli sabablardan. Talab qilingan narsaga yetishning eng foydali va komil yo'li bu duo. Bu ummat ichida Alloh va Rasulini boshqalardan yaxshiroq taniganlar bu sahobalar. Dinni hammadan yaxshi tushungan bu sahobalar. Bu sahobalar bir narsani so'rashib turib, duo qilib so'rab turib, sabablarini qoyim qilishgan. Sabablarni qoyim qilishgan. Shartlarini, odoblarini rioya qilishgan. Umar ibn Hattob aytadi. Askarni jo'natayotib aytadiki, sizlar, ya'ni sizlar dushman ustidan adadingizni ko'pligi bilan g'olib bo'lmaysizlar. Allohdan keladigan nusrat bilan g'olib bo'lasizlar. Sabab bor. Sabab bor, askar ko'p, lekin ko'pliginglarga suyanib qolmanglar. Allohdan keladigan nusratga suyaninglar. Boshqa bir so'zda aytadi, men dedi Umar ibn Hattob, duoni ijobat bo'ladimi, bo'lmaydimi degan g'amni ko'tarmayman. Meni ishim emas u ijobat bo'larmikin, bo'lmasmikin deb g'am qilishlik. Meni g'amim duo qilishlik. Modomiki bandaga Alloh taolo duo qilishlik ilhomini berdimi, demak ijobat qilishi ham bor. Ya'ni Alloh duo qil deb ilhom berdimi qalbingizga? Demak ijobat qilar ekan. Siz duoni qiling, sababini qiling. Alloh aytadi: "Va qala robbukum ud'uni astajib lakum." Parvardigoringiz menga duo iltijo qilinglar, men sizlarga mustajob qilurman dedi. Alloh va'da beryapti birodarlar. Duo qilinglar, men ijobat qilaman dedi. Bandalarim sizdan ey Muhammad, men haqimda so'rasalar, men ularga yaqinman. Menga duo qilgan paytlarida duogo'ylarning duosini ijobat qilaman. Bas haq yo'lga yurishlari uchun ular ham mening da'vatimga javob qilsinlar va menga iymon keltirsinlar. Men haqimda so'rasa ayting, men yaqinman. Duo qilsa ijobat qilaman. Ijobat qilishim uchun ular ham meni buyrug'imga labbay desin. Banda umid qiladi, duo qiladi, sababini qiladi, kutadi, duo albatta ijobat bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.